G'ijduvon tumanidan kelganmiz Ximcham klinikasiga. Dadam 3 yil oldin insult bilan og'riganlar va mana shundan keyin 2025-yil sentyabr oyida biz mana shu Ximcham klinikasini haqida eshitib, u kishiga lecheniya olish uchun shu yerga keldik. Kelgan paytimiz dadam arabachada yurardilar. Alhamdulillah, o'sha birinchi lecheniyani o'zida hassoga o'tdilar. Hozir hassoda yuribdilar. Allohga shukr. Va biz lecheniyani davom ettirish uchun muolajalar yaxshi ta'sir qilgani uchun hozirda mana shu bahorda biz ikkinchi lecheniyani olyapmiz. Allohga shukr, kayfiyatlariga ham bu narsa salomatlariga ham ta'sir qilyapti. Biz ahli oilamiz nomidan mana shu klinika rahbariyatiga, klinikani tashkil qilgan barcha tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'ziga shifo istab yurganlarga esa mana shu klinikada davo topishlariga, avvalambor Allohning o'zi bilan davo topishlariga umid bildirib qolamiz. Hammalariga kattakon rahmat.